Koreyadan to'g'ridan-to'g'ri ishlab chiqizuvchi narxida vositachilarsiz va ortiqcha to'lovlarsiz mahsulotlarni sotib olish mumkinligini bilarmidingiz? Men 4 yildan beri xuddi shunday xarid qilaman va ko'plab odamlarga buyurtma berishni mutlaqo bepul o'rgatdim. Keling, o'zim va oilam uchun nimalar sotib olishimni ko'rib chiqamiz. Hemohim bu Koreya atom energiyasi instituti ishtirokida yaratilgan tabiiy immunomodulyator. Vitaminlar va biologik faol qo'shimchalar kuchli sifat nazoratidan o'tadi. Ayniqsa bolalar uchun mo'ljallangan qo'shimchalar. Parvarishlash kosmetikasi Germaniyada dermatologik testdan o'tgan. Mana bu to'plam esa innovatsion texnologiyalari uchun Qirol Sejong mukofotini olgan yagona kosmetik to'plamdir. Dekorativ kosmetika, BB kremlar, kushonlar, tush va pudralar ular shunchaki kamchilikni yashirmaydi, balki terimga g'amxo'rlik ham qiladi. Erkaklar liniyasi, soch uchun воск, lab balzami va hattoki oziq-ovqat mahsulotlari. Va bu mahsulotlarning faqatgina kichik bir qismi xolos. Bularning barchasini men Atomy Marketplace'dan eng hamyonbop narxlarda buyurtma qilaman.